Keliler, kele kaliler. Yeğler. Keliler beni gözellerim, yeğler. Aliler, yeğler, gözellerim. Keliler, keliler. Yeğler. Ola kaliler. Aliler. Aliler. Ay, yükünü çürüyler. Yeğler gözeller, aliler. Bola kalın. Ay bola, topalan kılma. Onu kıyını yapsan akır, çok mu deyip ben? Al o kateniye. Yakın rak yeliler. Yeğler. Kerim. Ay Kerim. Nima? Kerim, bir akı kel. Nima deyse Abbas? Bir akı kel deyip ben. Salom, qalaysan? Yaxshi. Yo'lda xotiningni ko'rdim. Karim og'ani ko'rsangiz, unga ayting, tez uyga kelsin, dedi. Tezda borar ekansan. Nega? Biror hodisa yuz berdim. Haliga qizing quloqiga taqadigan narsa bor-ku. Eshitish moslamasimi? Ha, suv borga tushib ketib yo'qolibdi. Yonida o'ynashayotgan ekan, suvga tushib ketibdi. Bolalar qidirishibdi, lekin topisha olmadi. Boshqa hech narsa bo'lmabdimi? Yo'q, uyga borishingni aytib qo'yishimni so'radi, xolos. Keyin, "Obo, nima qilyapsan? Sindirding-ku. Hey, joyiga qo'y. Ehtiyot bo'lmaysanmi? Yo, tavba." Salom, yaxshimisiz? Salom, rahmat. Salom. Salom.
Salom, nima gap? Nima bo'ldi? Xoniya opamning eshitish moslamasi suvga tushib ketdi. Qidirib topa olmayapmiz. Xoniya, moslamang suv omborini qayerga tushib ketdi? Menda ham yotamatda edim. Mantaman tudib tutib ketdi. Onangiz qayerda? Uyda. Qani, uyga boraveringlar. Men o'zim uni topaman. Boringlar. Sizlar ham jo'nanglar. Husayn, bu yerda nima qilyapsizlar? Xoniya opamning moslamasini qidiryapmiz. O'zi nima uchun bu yerga keluvdinglar? Karim amaki, bolalar bu yerda baliq bor deyishgandi. Bormi, yo'qmi, ko'rgani kelgandik. Nima deyapsan, qanaqa baliq? Hozir tushay ko'rsataman senlarga. Yaramas bola, suv omborida nima bor senga? Eh, narvonni ushlab turinglar. Hey bolalar, esingiz bormi o'zi, ha? Baliq toza suvda yashaydi, botqoqda emas. Agar bu yerda baliq bo'lgan taqdirda ham sizga nima qizig'i bor, ha? Qani, nima qizig'i bor sizlarga? He, bu yoqqa ke. Ke bu yoqqa. Moslama qayerga tushib ketdi? Qayerga? Senlardan so'rayapman. Mana shu atrofga. Mana shu atrofing nimasi? Aniq joyini ko'rsat. Shu narvoni yoniga tushib ketdi. Qani, qidiringlar, izlanglar. Bolalar, sizlar bu suvda qancha mikroblar, chiqindilar borligini tasavvur ham qila olasizmi? Karim amaki, biz agar bu yerga baliq tashlasak, bir oydan keyin 10 barobar katta bo'ladi deyishdi. Bolakay, baliq bunaqa ayniga suvda yashay olmaydi, tushunyapsanmi? Karim amaki, bu yerda ilon bormi? Sizlarni ham qo'shib hisoblaganda hayvonlarning hamma turi bor, lekin ilon yo'q. Karim amaki, biz bu yerni tozalab, tillab baliq tashlaymiz, ko'paygach sotamiz va millioner bo'lamiz. Ha, millioner bo'larmish. Bolakay, bu yerni suv chiqib ketadigan joyi to'silgan, chiqindilardan tozalaguningcha tuyani ham dumi yerga tegadi, tushunarlimi? Biz bolalar bilan suvni chiqarib tashlaymiz. Sen suvni chiqarguncha moslamani qidir. Nimalar deb valdirayapsan? Gapini qarang buni. Karim amaki, ilon, ilon! Ilon qani? Qayerda? Qani? Qayerda? Ana! Moslamani topdim. Ma ushla, ularni uyga olib kir. Men ham hozir kiraman. Sekiro. Ehtiyot bo'l. Sizlardagi quloqsiz bolalarni deb kattalar aziyat chekish kerak. Ehtiyot bo'linglar. Shalobba bo'ldim. Bu yoqqa kel, bo'la qol. Bu yoqqa emas, bu yoqqa qani? Topildimi? Opang hammamiz ovora qildi. O'sha yerga qo'yinglar. Oyi, qo'yaymi? Ha, qo'y. Nimaga bunaqa ahvolda siz? Sen nimani kutgan eding? Bular meni ertalabdan beri ovora qilishadi. Eshitish moslamasini topdingizmi? Ha, lekin buzilibdi. Tuzatsa bo'ladimi, yo'qmi bilmayman. Eh, xudoyim. U yerni 1000 yilda ham tozalab bo'lmaydi. Tozalasa bo'ladi. Suv to'ldirsak, ichiga 100 mingta baliq sig'adi. Sen o'zi 100 mingta baliq qancha bo'lishini bilasanmi? 100 mingtada? Xo'p. Keyinchi? Ularni sotib boyib ketamiz. Ha, orzuga ayb yo'q, boyib ketarmish. Ushla qizim, taqib ko'rchi. Endi ovozimni eshityapsanmi? Ha. Labimni qimirlashdan o'qib olma, qani. Turchi. Orqa tomonga. Yuraver, yana, to'xta. Hozirmi eshityapsanmi? Ovozimni eshityapsanmi? Ha? Orqaga yur, yur. Yur, yur, yur. To'xta. Endi o'g'iril. Moslamang qayerga tushib ketgandi? Moslamang qayerga tushib ketgandi? Voy, yaramas! Oyi! Xassiya nima yaramas bo'la? Voy, dadamni to'xtating! Ta'ziringni beraman! Qayt orqangga! Voy, to'xtang, nima bo'ldi? Nega uni urishyapsiz? Qo'shnilar eshitadi axir! Yo, tavba! Nima ko'rmayapsanmi? Xoniyani quloqlari eshitmayapti! Buning bo'lsa, buni yashirish ko'rinyapti! Bo'ldi, tinchlaning, keta qoling! Endi ishlatib bo'lmasa kerak.
Biror nima qilishning iloji yo'qmi? Qizimga moslama juda ham zarur. Bir necha kundan so'ng imtihonlari boshlanadi. Unda Tehronga borasiz. Sizga bir manzil beraman, olib borib ko'rsating-chi nima deyishar-kin. Bilmadim, xullas. Sug'urtangiz bora? Yo'q. Xarajati juda katta bo'ladi. Karim og'a, nima bo'ldi? Xayolingiz joyida emas. Yo'q, hech narsa. Ushla, buni ham joyla. Endi ko'rchi? Yo'q, hali ham yomon ko'rsatyapti. Nargi tomonga borib tekshiraychi. Endichi? Yo'q, juda ham yomon ko'rsatyapti. Bu buzilibdi, to'g'rilab bo'lmayapti. Yaxshi ko'rsatyapti. İltimos! İltimos, ushlab turing dada. Nimalar deyapsan? Men kun bo'yi shunday tura olmayman-ku. Dada, yana bir daqiqa, iltimos. Voy, o'lmasam, ehtiyot bo'ling, tag'ni qilib tushmang. Xavotir olma. Nargis. Ha? Nargis. Yo, ko'rsatmay qoldi. Endi yaxshimi? Yaxshi, qimirlatmang. Yaxshi! Xohlaganingizcha ko'ravering. Nima deysiz? Nargis, yostunlarda uyimiz tomida mazza qilib dam olsa bo'ladi. Biz shu yerda uxlaylik, bolalar pastda televizor ko'rishsin. Bo'ptimi? Karim og'a, tugmangiz tushib ketyapti. Shoshmang. Pastga tashlang. Ushla. Ramazon og'a, xo'jayin qachon keladi? Bir soatdan keyin nima edi? Avans olmoqchi edim. 10 kun oldin olgandingku. Ramazon og'a, o'zingiz bilasiz-ku, qizim eshitmaydi. Eshitish moslamasi buzilgan, oldinda imtihonlari turibdi. Unga moslama olib berishim kerak. Karim og'a, hozir ketyapman. Ularni kirgizaveraylikmi? Iltimos, kelganda menga xabar bering. Xo'p. Karim og'a, mana keldim. Bolalar, sekin ehtiyot bo'linglar, qo'rqitib yubormanglar. Olib kiraver, ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'l, bunisini oyog'i jarohatlangan. Orqaroq qolib borib, boshlaridagi qopni olinglar. Hoy, nima qilyapsan, bechorani qiynamay, ehtiyot bo'lsang-chi, ularni qo'rqityapsizlar. Bunday emas. Sekinroq, hurkitib yuborma. Qo'shdagini yech. Anamiz qochdi. Qochib ketyapti, ushlanglar. Yo'lini to'singlar. Ushlanglar, yo'lini to'singlar, tezroq. Ushla uni. Yo'lini to'singlar. Ushlanglar. Hoy, qayt! To'xta! To'xta! To'xtasang-chi! Ketyapman!
Bola qolsang-chi. Hozir. Topdinglar mı? Yok, hiç qayerda yok. Amrobod atrofini tepaliklarni qarab chiqdik. Osmonga uchib ketganday g'oyib bo'pti. Nima bo'ldi, Karim? Hech nima, yerning tagiga kirib ketibdi. Siqilma, xudo mehribon. Agar topilmasa xolimga voy. Naqd 2 million tuman turadi. Ertaga xo'jayin kelsin, gaplashib ko'raman. O'zingni ayblab qiynama.
Salam yiğitler, kalesizler. Salam. Salam. Ramazan ağa, men işten haydaldı mı? Ke oter, birge çay içeylik. Kolumda birer ilacısı yok mu? Bu özümün ulaşım, balaların galı bar. Çayını içip koy. Bu bir rahimlik. Hemen arsa alıp geldim, burası sabır kıl. Yenge, buranın mı geldiniz mi? Şaşılma ettim ki, hemen arsa alıp geldim de. Tekme şaşma, yenge, hazır. Yenge. Bu senge. Yo, bunisi benimki. Bunisi senge. Ben burasını alamam. Ay yaşı, bu men asal kızımge. Salam, yaş geldiniz mi? Salam. Nergis. Ha? Bugün bir şirin kuymak tayarlı. Hop, oladı. Kiyimlaringiz nega olib keldingiz? Bilasanmi Nargiz, u ish men uchun emas edi. Birinchidan yaxshi maosh berilmasdi. Ikkinchidan sug'urtasi ham yo'q edi. Uchinchidan men bu zabonsiz ahmoq tuyoqchilar bilan ishlay olmayman. Bolalar, tuxumni o'ynamanglar. Nima qilyapsan? Jotaligini qara. O'ynama o'g'lim. Dada, men tushsam maylimi? Men teshay dada. Bolalar, buni teshishini o'siri bor. Unda nega o'tgan safar sindirib qo'ydingiz? O'tgan safargisini pochog'i yorug' ekan. Dada, agar bu galgisini ham pochog'i yorug' bo'lsa, menga berasizmi? Nega sizga berarkan bu meniki? Hechamda, menga u baliqlar uchun kerak. Sen nima qilasan? Menga ham bir narsa uchun kerak. Dada, menga uni lasin tizish uchun berasizmi? Nima deyapsiz? Bu meniki, boshqasini toping o'zingizga. Yo'q, bermayman. Bolalar, bu nimasi? Jim, jim, nega tortishyapsizlar? Qani jim, bo'ldi.
Dada nima qilyapsiz? Teshiladigan joyini belgilayapman. Nima qildingiz dada? Siringiz shumidi? Ba'zida shunday bo'lib turadi. Pochog'i yorug' ekan. Husayn o'g'lim, eshit. Bu Akbarga. Bunisi Abbos amakinga. Mana bulari esa Qubro xonim bilan Rizo amakiga. Bor olib bor. Karim og'a. Nima? Bu narsa Rog'aya xonim. Rog'aya xonim keldimi? Ha. Tur o'g'lim, bora qol. Barakalla, shoshma. To'xta. Moslamayni shaharga olib borib ta'mirlab kelaman ona qizim. Ana endi boraver. Salom og'ayni. Salom Karim, qalaysan? Zo'r, nima bo'ldi? Ko'rmaysanmi? Bu la'nat shaldiroq aravani har kuni bir joyi buzilib turadi-ya. Olib borib ta'mirlatmasam bo'lmaydi shekilli. Shahar ketyapsanmi? Ha, yur, olib ketaman. Ha, shoshmay tur. Jinursin seni. Buzilmagan kuning yo'q. Aytgancha, bugun bir chopon bilan gaplashuvdim. Dashtdagi tepalik ustida tuya qush tuxumini ko'rganmish. Qaysi tepalik ustida? To'xonaning orqasidagi. Og'ayni, u yerda qidirmagan joyim qolmadi, topolmadim. Rahmat, bo'pti, o'zingni ehtiyot qil. Birodar, ana va la'nati yana buzildi. Afsus, mikrofoni sinib ketibdi. Ta'mirlab bo'lmaydi. Yangisini olishingiz kerak. Agar xohlasangiz, sizni ro'yxatga kiritib qo'yaman. Nima deysiz? Bunga qancha vaqt ketadi? Taxminan 3-4 oy. 3-4 oy bo'lmaydi. Bir oydan keyin qizimning imtihonlari boshlanadi. Unda yangisini olasiz. Yangisi qancha turadi? Sizdagi moslama taxminan 350 ming tuman turadi. Marhamat. Shu kunlarda juda ham bandman. Shuning uchun bu ishlarni sizga topshiraman. Ha, kelishdikmi? Siz qayoqqa? Bozorga. Siz bozorga. Bozorni o'ziga yura qolsangiz, kech qolyapman. Ishlar haqida birorta ham hisobot topshirmadingiz. Olmoniyalik hamkorlarni Continental mehmonxonasiga joylashtirdingizmi? Ha. Aynan o'sha mehmonxonaga. Yaxshi, Istiqlol mehmonxonasiga. Juda soz. Fransiyaliklar to'g'ri Saodobodga borishadi. Bizga aloqasi yo'q. Bu muzokara biz uchun juda muhim. Siz bu ishlarning hammasini joy-joyiga qo'yishingiz kerak edi. Xarajatlar hisobotini tayyorlab bering menga. Uni rahbarga ko'rsataman. Men shu yerda tushaman. Xo'p. Ha, hozir uchrashuvim bor. Bo'shab qo'ng'iroq qilaman. Shoshmay turing. Xo'pmi? Hozir. Birodar, odamlarni tashishdan avval yo'llarni o'rganib oling. Xo'p. Qancha bo'ladi? Himmatingiz. Mana, rahmat. Kimsan?
Menga gapiryapsan? Yo'q, o'zimga o'zim gapiryapman. Xudoni bir bandasiman. Shunaqa-da, nima ishing bor bu yerda? Yo'lovchi izlayapman. Ha, yo'q, og'ayni, kech kelib erta ketish ekanda, bunaqasi ketmaydi. Qani jona bu yerda. Sizlarga nima bo'lgan bo'lsa, karvon ko'prisqi bo'lak, hammamizga yetadi, e? Birodar, bu yerda turganlarning hammasi pul to'laydi, tushundingmi? Qani bo'l, jahlimni chiqarma, xafa qilib qo'yaman hozir. Xo'p, qayerga boray? Qayerga borsang bor, ana, pastroqda tur, lekin bu yerda turma. Tushundingmi? U yerga borsam yana qaytashmaydi deysanmi? Ha, bo'ldi, o'tir aravanga, jona de. من جونه هی اسقر کل مجاز کلده بلا قال اسقر سلام جناب اخوال انگیزی اخشم قیرگی بارس مریکت جایگی بارشم کرک مرخمت اترین اترین جناب که تمس قنه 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 ای احسه Bola qoling ketdik. Ishlashga chiqamiz so'zi? Ha, albatta. Haydang unda. O'tiring. To'xtang janob, shoshmang, hozir tuzataman. To'xtang, 2 daqiqa vaqt bering. To'xtang. Ey janob, to'xtasangizchi. Shu yerda to'xtang. Kutib turing. Hozir qaytib chiqaman. Xo'p, hozir. Yaxshi, ketdik. Mana shu do'kon, ozroq yuring. Ha, shu yer. Yashang, kutib turing, hozir chiqaman. Salom, yaxshimisiz? Salom, qalaysiz? Xudoga shukr. Mana olib keldim. Marhamat. Qancha bo'ldi? O'zingizda himmatingiz. To'xta, to'xta. To'xta. Nima? Qayerga? Hayda. Qayoqqa? Hayda. Hayda. Qayoqqa hayda? Hayda, haydayver. Qaysi tomonga? Bu tomonga hayda. Bola qol. Anavi chap tomondagi qurilish maydonchasi oldida to'xtat. Shu yerda kutib tur, hozir chiqaman. Hay, nima kerak sizga? Birodar, bular sizlarga kerak emasmi? Nima edi? Uy uchun bir narsa kerak edi. Ha, olavering, agar yaroqli biror nima topsangiz. Rahmat. Kimdir qo'ng'iroq qilyapti. Alo? Ha, senmisan? Men qurilish maydonchasidaman. Bir daqiqa kutib tur. Qancha bo'ladi? Ko'nglingizdan chiqarib beravering. 1000 tuman yetadimi? Katta rahmat, janob. Ol. Alo? Janob, janob! Janob, to'xtang! Thank you.
Kilosi nech pul? 1000 tuman arzon sotyapman. 1000 tumanning nimasi arzon? Oldin siz yeb ko'ring, keyin bilasiz. 1 kilo bering. İki kilo beri verin, iki kilo. Barakalla, sifatliyini sifatsizdan ajrata oladigan odamning sadaqasi ketsang arziydi. Nargiz, hali chiroylimi? Bora mening bolam. Darvon qo'ya chiqdi mening bolam. Mening yaroshligi Zahra kızım, sekinroq. Qoching. Sekinroq, sekinroq. Men yuvayotgandim bu yerini. Qo'y, sen mana bu yerni yuva qol. Bo'ldi, mana bu yerni yuv. Men yuvayotgandim. Suvni kamroq qo'y qizim. Yarim og'a, choy iching. Hozir. Rahmat. Xayr. Salom janob. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Ha, ha. Ha, tuzukmiz. Tushundim janob. Men hozir Tehronda emasman. Mashhaddaman. Haram yonida. Ha, ha. Xo'p bo'ladi. Qaytgach albatta sizni ziyorat qilaman janob. Agar iloj bo'lsa, ana bu ishni hal qilib bersangiz, sizni ham duo qilaman. Maylimi? Nazikam. Ha ha, kelib qoldim og'ayni. Shu yerda to'xtating, shu yerda. Yo'q, yo'q, yo'q. Senga gapirmayapman. Men qayerdan bilaman nimaligini? Birodar, kira haqini bermadingiz, ha do'stim. Yo'l haqqi. Berdim og'ayni, berdim. Berdim. Qachon menga pul berdingiz? Insofingiz bormi? Tavba, hozirgina pul berdim-ku. Menga pul bermadingiz. Hozirgina berdim, 500 tumanli masofa uchun 2000 tuman oldingiz. Hech nima demadim. Qani 1500 tuman pulimni qaytaringchi. Qanaqa pul? Tavba, qanaqa pul emish? Qaytim pulini so'rayapman. Qachon siz menga pul berdingiz? Ye, siz kuppa kunduzi odamni to'namoqchimisiz? E, uyalinga. Ofitser. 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 To'xta. Oy o'g'ri. Ibodatingiz qabul bo'lsin.
Salam. Salam birodar, ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, men ham yaxshiman. Salom. Salom. Ko'k choyingiz bormi? Yo'q, yo'q. Ko'k choy yo'q. Qorasi bor. Beraymi? Kechirasiz. Tuyoqush tuxumini qayerdan oldingiz? Bu sotish uchun emas, bezak uchun. Bir odam cho'ldan topib olibdi. Bir idish yog'ga almashtirib ketdi. Qora choy beraymi? Yo, rahmat. Salom Karim og'a. Salom, qalaysiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Bo'la qol. Tezroq kel. Bo'la qol, Ali. Tezroq ber, Husayn. Tezroq. Qani? Bo'la qol. Qani, qani? Hey, ahmoqlar, nima qilyapsizlar? Ta'ziringizni beraman hozir. To'xta! Qayerga ketyapsan? To'xta deyapman. Qaytinglar orqaga. Qaytinglar dedim. To'xta! Bu nima? Bu deraza qizim. Buni nima qilasiz? Bunga rang berib, uyni bir derazasi o'rniga qo'yaman. Voy ko'zim! Shoshma, sabr qil. Xonim, sen bolaga umuman e'tibor bermay qo'yding. Nimani xohlasang shuni qilyapti. Ular bolalar bilan suv omborini tozalashmoqchi edi. Sen ham shu gapni qaytaryapsan. Ey bola, yana bir marta suv omboriga yaqinlashganingni ko'rsam, mendan ko'rasan. Ahmad, agar har birimiz 15 ming tumandan yig'sak, baliq sotib olishga yetadigan pulimiz bo'ladi, deyapti. 15 ming tumanni qayerdan olasan, janob millioner? Ishlaymiz. Ha, ishlaysiz. Agar har kuni 5 ming tumandan yig'sak, 3 oyda qarzlarimizdan qutulamiz. Xoniyani eshitishmasin, nima qilamiz? Xotirjam bo'l, uni ham hal qilaman. Kerak bo'lsa yangisini olib beraman. Karim og'a, tayin joyli ishda ishlasangiz bo'lmaydimi? Xudo ko'rsatmasin, mototsikl buzilib qolsa, nima qilasiz unda? Quloq sol. Men bundan boshqa har qanday ish qilsam ham, oyiga 150-200 ming tumandan ortiqroq pul topa olmayman. Hozirgi ishimda bo'lsa, oyiga 600 ming tumandan ko'proq pul topaman. Ro'zg'ordan ortirib pul jamlashimiz ham mumkin. Nima ham derdim, o'zingiz bilasiz. Qara. Endi so'z. Ramazon og'a! Qayoqqa ketayotgandingiz? O'rnimga qo'yishga odam topgani ketayotgandim. Xudo xohlasa Afg'onistonga ketaman. Qachon ketmoqchisiz? Ertaga yoki indinga Mashhadga borib ziyorat qilgach, o'sha yerdan Afg'onistonga ketaman. Qachon qaytasiz? Nasib qilsa bir oydan keyin qaytib kelarman. Ha, yaxshi. Ana keldik Ramazon og'a. Ramazon og'a. Bu pullarni imom ziyoratgohiga men uchun ihson qiling. Yaxshi, xayr. Xudo o'zi yorlaqasin. Bora qoling. Nima bo'lganini qayerdan bilaman. Qancha harakat qilmay o't olmadi. Do'kon yonida qoldirdim. Kalit do'kon egasida. Borib biror nima qil.
Ha, buranı nima qil? Barakalla. Men yuklarning ortidan ketyapman. Ha ha, ishlarini bitirib sen ham tezroq kel, bo'ptimi? Kelishdikmi? Hop, yaxshi. Bo'pti, bo'pti. O'zingni ehtiyot qil. Xayr. Ehtiyot bo'lib haydang, qo'limdagilar tushib ketmasin. Xotirjam bo'ling. Ya bu nimasi? Bu yoqqa qaranglar. Nega shu paytgacha bular bu yerda turibdi? Nega? Ha qani bo'la qolinglar. Tezroq harakat qiling. Yo, tavba. Tushing. Tushing, bir daqiqaga. Buni 3-chi qavatga olib boring. Shoshma. Ularni qo'yib turinglar. Oldin mana bu yerni tartibga keltirish kerak. Qani bo'linglar. Bo'la qoling. Siz nega turibsiz? 3-chi qavatga olib boring dedim-ku, boring. Men mototsiklingizga qarab turaman. Ehtiyot bo'ling, sinib ketmasin. Tezlashinglar. Qani tezroq. Ehtiyot bo'linglar. Agar bular o'zingizniki bo'lganida bunaqa qo'pol harakat qilmasdingiz. Ey toba. Hay janob, qo'lingizdagilarni ana bu yerga qo'ying. Ehtiyot bo'l. Ha ha ha, shunday o'ngroq yur. Devor yurilib ketma, ha. Buni ham olib boring. Yaxshi. Xo'sh, ushlang. Ha, haqqini beraman. Bu yoqdan xavotirlanmang. Xo'pmi? Ha, bo'la qoling, bo'ling. Bo'ling, bo'ling. Ehtiyot bo'linglar, sinib ketmasin. Hay, nima bo'ldi? Ehtiyot bo'ling dedim-ku. Bu qanaqa ishlash bo'ldi, ha? Janob, pulimni bering, men ketaman. Bularni yig'ishtirib yuqoriga olib chiqing. Janob, hammol emasman, xizmat haqimni bering. Yuqoriga olib chiqib beraman, so'ng ketaman. Bilaman, birodar, eshitdim. Siz bularni yuqoriga olib chiqing, men sizni o'sha yerda kutaman. Nima bo'ldi? Nimadir sindimi? Janob, janob, qayerga qo'y? Ana u burchakka qo'ying. Bunisini olib kiringlar. Eshikni ehtiyot bo'lib yopinglar. Yaxshi, sindirib qo'ymanglar. Yaxshi, tushundingizmi? Juda soz. Janob, janob, pullarimni bering, kech qolyapman. Ya, shoshilmasangizchi, mana bu qutini ham o'sha yerga olib boring. Hozir hisob-kitob qilamiz. Olib chiqinglar. Sekin, sekin deyapman. Ichida sinadigan narsa bor axir. Eshityapsizmi? Nima qildingiz? Ha, hech qisi yo'q. Sizga ko'ylak beraman. Aytgandim-ku, ehtiyot bo'l deb. Uni qayerga olib ketyapsizlar? U yoqqa emas, bu yoqqa. Bu yoqqa dedim senga. U yerda nima qilyapsizlar, ha? Zumrashalar, bu yoqqa kelinglar. Bu yoqqa. Husayn, bu yoqqa kel. O, Husayn. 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 Husayn, qayerdasan? Nargiz. Nargiz. Qayerdasizlar, chiq bu yoqqa. Bu yerda nima buzg'unchilik qilayotgan deylar?
Nima qilyapsizlar bu yerda? Ha? Hamma narsa sochilib yotibdi. Suv ombori uchun deraza qidiruvdik. Esingizni yeb qo'yibsiz, suv ombori yaqiniga yo'lamanglar demaganmidim? Nega quloqsizlik qilyapsan? Oying qayerda? Abbos amaki kelgandi. Oyim eshiklardan bittasini olib, u bilan Kubro xonimnikiga olib ketdi. Havorang yashaydimi? Ha. Esini yeganmi? Men ularni birovlarga berish uchun olib kelmagandim. Kel, narsalarni tushirishga yordam ber. Kim bor? Salom. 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 Salom Karim og'a, xudo umringizni ziyoda qilsin. Keling, choyga marhamat. Keling. Tashakkur Kubro xonim. Kubro xonim, men bu eshikni boshqa birovga va'da qilgandim. Nargis adashib sizniki olib ketdi. Men buni olib ketaman. Agar yaxshiroq eshik chiqsa, sizga olib kelib beraman. Menga ruxsat. Bo'pti. Karim og'a, sharbat ichib ketsangiz bo'lardi. Nargiz? Nargiz, nega yig'layapsan, ha? Nega yig'layapsan? Nega ishonmaysan bu eshikni boshqa birovga va'da qilgan edim? Kubro xonimga undan ham yaxshisini olib kelib beraman. Tushunishga harakat qil. Biz ahvolimizni hisobga olishimiz kerak. Eshik taqillatib kelgan har kimga narsa berib yuboraversak, ertaga hech narsasiz qolamiz axir. Shu kungacha qanchadan qancha odamga deraza va eshik berdim. O'zing bilasan-ku, ha? Xafa bo'lma. Xoniyani moslamasini ham o'ylab qo'ydim. Bir odamga buyurtma berganman. Bugun ham u bilan uchrashdim. Men yaxshi tez buzilib qolmaydigan narsa sotib olmoqchiman. Men sizlar uchun mehnat qilyapman. Iltimos. Yig'lamagan. Kul. Kul. Kula qol. جون باتی سخت مهتاب نرگیز تو جل تو جل اولان سمه وفادار نرگیز تو جل تو جل سن نگدر نازل اصم آشی گوان سبر لرم فخر سمه محبت نرگیز Marhamat. Rahmat. Birodar. Abba. Birodar, menga ortiqcha berib yuboribsiz-ku, xayolingiz qayerda? Hey og'ayni, qayoqqa navbatga turmaysizmi, ha? Hey, men sizdan oldin kelgandim. O'zingiz meni ko'rmabsiz. Siz bu yerda yo'q edingiz. Men sizdan oldinda edim. Ana bu yigitning ortidan bor. Imzo qo'ydingmi? Ha, bora qol. Hujjatingizni bering. Marhamat.
Bu nusxası ku. Mende faqat shunisi bor. Bu nusxası deyapman. Aytdim-ku faqat shunisi bor deb. Asl nusxasini berishingiz kerak. Hazillashyapsizmi? Qutini pastga tushir. Janob. Nega? Tushir deyapman senga. Unday qilmang janob. Yo'q, iltimos. Nima bo'ldi? Nima gap o'zi? Hujjat nusxasini beryapti. Do'stim, nega hujjat nusxasini beryapsiz? Tushunmadim. Mende faqat shunisi bor. Bunaqada ishlab bo'lmaydi, og'ayni. Iltimos. Ha, bo'pti, Muhsin. O'zing ko'z quloq bo'lasan. Tushunarlimi? Xo'p bo'ladi. Mana bu yerga imzo qo'ying. Katta rahmat. Bog'la, bu tomonini ham bog'la. Mahkamroq bog'la, yo'lda yechilib ketishi mumkin. Qani, yaxshi. Bu tomonini ham. Qattiqlar, sal yengilroq bog'langlar, bo'g'ib tashladinglar. Aka, tezroq haydang, ko'rmayapsizmi, ketib qolishyapti. Haydayapman, haydayapman. To'xtanglar! Oy, shoshmanglar! Mototsiklim o'chib qoldi. To'xtanglar deyapman. Kutib turinglar. To'xtab turinglar. Qachaq tushirishga yordam ber, berilim chiqay deyapti. Yozuvlarni qara. Germog'a, muzlatkich sotib oldingizmi? Ko'rib turibsan-ku muzlatkichligini. Yechishga yordamlash, belim og'riyapti. Dada, nega televizor sotib olmadingiz? Televizor ham sotib olaman. Dada, chetelnikimi? Men qayerdan bilaman, chetelnikimi, Eronnikimi? Qani, pichoq ber. Dada, rangi qanaqa? O'g'lim, men ichini ochib ko'rganim yo'q. Rangini bilmayman. Qizim bor, menga suv olib kel. Boshingizni eging. Shu ahvolimizda bizga muzlatkichni nima keragi bor edi? Dada, ochaylik. Ya, bu birovniki, ertaga ertalab egasiga olib borib beraman. Ko, muzqaymoq uchun joy ham bor ekan. Qani bu yoqqa? Yordamlashinglar qani. Yaxshi. Yaxshi. Bo'ldi. Oh,
Salom birodar, qalaysan, bu sotiladimi, rangi qanaqa? Modeli eski ekan-ku. 50 ming tuman beraman, bo'ladimi? O'zim ham ozroq foyda ko'rishim kerak-ku. Ha, to'g'rimi, Essu, kel, manavini tushir, kel, kel tez. Birodar, to'xta, ey. Yaxshi, hozir qayerdasiz? Ha, o'sha chorrahadan to'g'ri yursangiz, Behzodiy ko'chasi deb yozilgan kichkina taxta bor. O'sha yerga kelasiz. Do'konlar ichkari tarafda. Tushunarlimi? Janob, muzlatgich sotib olasizmi? Hozir bir daqiqa. Yo'q, birodar, kerak emas. Yaxshi narxda beraman. Nega tushunmaysiz? Menga muzlatgich kerak emas. Arzonga beraman. Og'ayna, menga kerak emas dedim-ku, meni mollarim kelyapti. Vaqtimni olyapsiz. Qani keting. Ket. Nega tikilasan, Mana bu 15 ming tuman kafolat puli. Mana bu 4 ming tuman esa yuk uchun. Juda ham yaxshi qilgan ishingiz bilan halol insonligingizni ko'rsatdingiz. Bu pulni oling. Sizdan juda minnatdormiz. Buni unutmaymiz. Mana bu do'kon tashrif qog'ozi ham sizga. Ertadan shu yerda ishlashingiz mumkin. Ish ko'p, sizga ortig'i bilan yetadi. Rozimisiz? Katta rahmat. Mollar ro'yxatini o'qib tekshirib ko'rmoqchiman. Choyingiz nechin sovib qoladi? Dubaydan kelgan mollar ro'yxatinimi yo Turkiyanikimi? Dubaydan kelgan mollar ro'yxatini. 600 ta DVD player. Xo'sh. 500 ta muzlatgich. Aha. 400 ta Yapon blenderi. Yanachi. 170 ta kriyush mashinasi. Xo'sh. 50 ta 32 duymli LCD televizor. Xo'p. 30 ta 50 duymli plazma televizor. Davom et. 370 ta 400 vatli Malayziya chang yutgichi. Dasturmol olasizmi, janob? Xajjil olasizmi? Oling, ro'znoma beraymi? Beraymi, janob? Oling, janob. Qizim, men bilan yur. Xonim, xonim, kechirasiz. 500 tumanga maydangiz bormi? 500 ga maydangiz bormi? 500 ga maydangiz bormi? 500 ning o'zi mayda pulku. Janob, kechirasiz. 500 tumanni maydalab bera olmaysizmi? Birodar, 500 tumanni nima? Yuryapman o, ha? Didi.
Gül sotib oling! Gül sotib oling! Gül satıp olin! Güller de alıp olin! Bu yerde ne makul yapsızlar? Ne makul yapsızlar bu yerde de yapman? Ha? Bu ne var? Nima bu? Bular nima yana janozamga pul yig'ish uchun sotyapsizlarmi? Ana u bola kim? Ey, bu yoqqa kel Husayn. Ke. Bu nima qilganingiz ha? Bu nima qilganingiz? Husayn, opang bu yerda nima qilyapti? Bu yoqqa kel dedim. Bu yoqqa kel. Hoy, yaramas bolam. Bu yoqqa kel. To'xta, qayoqqa qochyapsan? To'xta. Yo dada urmayın. Yaramaz. Kerim oğa. Urmayın dada. Kerim oğa onu da yıkılmayın. Nima yiyişke nanın yok mu? Kuningiz otmaya kaldı mı? Geçin ey dada. Senden soru yapma. Kerim oğa. Kerim oğa. Nima Kerim oğa? Kerim oğa iltimos. Nima Kerim oğa? Cevap versin menge. Kerim oğa. Men eşitin. Onda ayıp yok. Ular balık sotib olish uchun pul toplamoqchi bo'lishgandi. Esingiz yeb qo'yibsiz. Hozir o'sha suv omborini buzib tashlayman. Yo, unday qilmang, Karim og'a. Iltimos shoshmang. Qayoqqa ketyapsiz? Nargis, qoch yo'limdan. Asablarim tarang. Hozir seni ham urib yuboraman. Karim og'a, jahlingizdan tushing. O'zim boqib katta qilgan bolalarni qarang. Hali shunaqami? Ko'rsatib qo'ymasiz sizlarga. Dada, sizda toy odib ketdim. Rahmat qizim. Nargis. Labbi. Bu yoqqa kel. Husayn tur oyinga yordam ber. Buni chetga olib qo'yinglar. Qishda kerak bo'ladi. Buni sog' joyi qolmagan-ku. Bunisini o'ylama, o'zim tuzataman. Yangidek bo'ladi. Mayli. Yeah.
Qur'oni val kitobi. Yo yaratgan egam, senga duo qilamiz. O'zing bizdan rozi bo'l. Gunohlarimizni kechir. Oxiratimizni obod qilgin. Imom Rizo haqqi. Amaka o'lmagan tirik. Muhammad alayhissalomga salovatlar bo'lsin. Muhammad va uning ahli oilasiga salomlar bo'lsin. Alloh shifo bersin. Xudoning o'zi shifo bersin. Xudoning o'zi shifosini bersin. Sog'ayib keting. Qani ketdik. Yuringlar. Yaxshi boringlar. Yaxshimisan? Yaxshiman. Ha, yaxshi. Yaxshi qoling. Xo'p, xayr. Keldingiz uchun katta rahmat. Rahmat. Katta rahmat. Rahmat aytishni kerak yo'q, arzimaydi. Baraka toping. Oni, yordamlash. O'g'lim, openi yoniga o't. Sekinroq, sekinroq. Sekinroq qani. Ko'ylagini yechinglar. Sekinroq, sekinroq. Qani. Buyoqdan kel qani tagida ushla. Sen nima qilyapsan o'g'lim? Dada Kubro xonim bugun uyning orqasidan tuyoqush tuxumini topibdi. Kattaligi mana bunday ekan. Dada og'riyaptimi? Biroz. So'alganimdan keyin eshitish moslamayini olib beraman. Narxi qancha bo'lsa ham farqi yo'q. Yo, dada. Terimat. Quvvatlagich almashtirdim. Endi eshityapman. Demak, eshityapsan, shundaymi? Ha. Xoniye. Xoniye, bu yoqda. Xoniye. Ha? Qopqog'i mana bu tarafta. Husayn, bu yoqqa olib kel. Mana oyi. Yaxshi. Buni mana bu yerga qo'y. Xo'p, oyi. Qani endi o'tiringlar. Thank you.
سلام سلام قلی سیزلر یحشم سیزلر هارمیلر سلام سلام امکی سلام قلی سن برکلی تیار بابت که یحش یحش سیزلر ماشینگی آرت بریلر من حاضر چکم خانه خمه میگیردم لشتون سلام قرنداش قلی سن سلام یحشم سن رحمت کرمی که هرتدن سوین شفاهانگی بارمز با آلم نیه چی برین گین قلی کرشرکن سن آور قلی دیگه باب منده یکوی سن چی بونقی گپلرنه بو یانینده ترسن که ری باب قلده عرزمست برسیم منی خجالت قلیب سن بونم دیگنی اون اخدیم عباس آقا کلی ماشینگیز نیشگی ناچی برین جده یم قطقه کن ها بابته من کتدم بابته احتیاط بولیلر انشنده یورین قانه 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 کرم آقا حسین اوقاتین اوقاتین یه بالسن حسین تر اوقاتین یه بال حسین وای آیاغنگیز نقمرلاتی بی بارمه حسین یگر کچ خالی اپمز حسین بول تیز را حسین دیقا کن احتیاط بول سویان مستنیب کتده چه تیز را چق چق آیا آلین بو بر هفته لکش حقم اوزم ارگلی سندن آیا bolalarga ertadan qo'shimcha ishlaymiz deb aytdim. Yo'q, o'g'lim kerak emas, dadang xavotir oladi. Yo'q, oy iltimos, yo'q demang. Agar qo'shimcha ishlasam, kuniga 700 tuman berishadi. Baliq uchun pul yig'ishim mumkin. Sen baliq uchun pulni o'ylama. Bir nechta ko'ylak tikish uchun buyurtma oldim. Bir qismini seni baliqlaring uchun olib qo'yaman. Oy iltimos, unda tezroq bering. Janob Kamoliy bog'ini kengaytirmoqchi. Hamma baliq solingan hovuzlarni buzib tashlab, o'rniga o'simlik ekar ekan. Xo'sh, nima qipti? Agar biz baliqlarni sotib olmasak, janob Kamoliy boshqa birovga berib yuboradi-da. Xotirjam bo'l. Xudo mehribon, bolajonim. Doktor 2 soatdan keyin kelarkan. Men gullarni olib borib berishim kerak. Seni olib ketgani kelaman. Ketaveraymi? Ha, yaxshi bor. Yaxshi qolinglar. Husayn dadangga ko'z quloq bo'l. Xayr. Xayr. Dada, men hozir kelaman. Uzoqqa ketib qolma. Janob, ikkita sharbat necha pul bo'ladi? 400 tuman. 350 tuman bo'lmaydimi? Yo'q, bolakay, bo'lmaydi. Unda bitta apelsin sharbati bering. Dada, oling, sizga olib keldim. Nega o'zingga olmading? Men yoqtirmayman. Olich. Yo, men ichmayman. Icha qol. Siz uchun oldim. Ichsang-chi, o'lim. Men ichdim. Qalaysan, Husayn, yaxshimisan? Salom, qalaysan? Salom. Ko'p kutib qolmadinglarmi? Ha, yo. Kel, yordamlashaman. Husayn, bola qol. Buni menga ber. O'zing tepaga chiq, ha? Ha? Qani? Ha, barakalla. Salom, Husayn. Salom. Husayn, nima olib kelayotganimizni bilasanmi? Nima ko'rsat? Janob Kamoliydan baliqlarni sotib oldik. Bizga yana 3 ta bolalaydigan baliq berdi. Rostami? Ular qayerda? Pastda guldonlarning tagida turibdi. Gullarni tushirib bo'lgach, somborga olib borib tashlaymiz.
Vay, uçta bolaladigan balık. Har bittasidan 500'dan balık açsa. Bilasanmi qancha bo'ladi, a? Mingtadan ko'proq bo'ladi. Qala qachding. Mingtadan ko'proq bo'lishi aniq-ku. Husayn, millioner bo'lib ketamiz. O'ziniki janob Kamoli bolaladigan balıklarını berdi. Avval bermoqchi emasdi-ku. Abbos og'a qilgan ishlarimizni unga gapirib berdi. Shundan so'ng janob Kamoli ularni qo'shib berdi. Yashavor, zo'r! Yashasin Abbos og'a! Bu nimasi? Endi nimaga har kuni yo'lni bir yerini kavlab turasizlar-a? Bularni endi qanday qilib u yoqqa chop boraman-a? Bolalar shu yerda tushiramiz. Qayerni xohlasa shu yerni kavlay berishadi. Jin ursin. Ana bu yoqqa tashinglar. Senlarni har kuni shu ahvol, har kuni. Tezroq, bolaqon, mavshlar, qani? Tezroq. Bo'lsin-chi. Tezroq olib kelinglar. Qani? Barakalla, ha bo'la qolinglar. Bo'la qol tezroq. Tezroq, tezroq. Idish yorilibdi. Bolalar, pastga tushinglar. Idish yorilibdi. Balıklar öl yaptı. İdişini başka çürüşümüz gerek. Bola kalsan gizce. Balıklar ölüp kaladı. Kanı tezrak. Bolalar nima bola yaptı? Nima kıl yapsınlar? Nima boldu? Hey! Ne giydi be sanlar? Bola kal. Hey nima kıl yapsınlar? Nima kıl yapsınlar? Tezrak bolsa içi. Nima bo'ldi? Hey, gapirsalaringchi. Nima bo'ldi? Hey, Abbos, bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel, Abbos. Bular nima qilishyapti? Ko'tar. Jinni bo'lganmi bular? Yo'lni och. Qani? Qayoqda san tezroq kel. Nima qilyapsizlar? Bas qilinglar. Nima bo'lyapti u yerda? Sizlarga aytyapman, hey. Nimalar bo'lyapti? Ehtiyot bo'l. Nima bo'ldi o'zi? To'kilib ketmasin. Nega guldonlarni sindirdingiz? Idish teshini suv oqib ketyapti. Qayoqqa olib ketyapsizlar endi? Qayoqqa? Ichiga tezroq suv to'ldirishimiz kerak. Qani bo'la qolinglar. Qayoqqa olib ketyapsizlar? Qani bo'la qolsin-chi? Bo'l, bo'l. Tezroq. Ana shunday. Ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'l. Hozir o'y. Thank you.
pərpər olub küllərimiz, ağlayır gözlərimiz, pərpər olub küllərimiz, ağlayır gözlərimiz, yadıma hərdən düşür o geçən günlərimiz, o geçən günlərimiz. Yalan dünya, yalan dünya, əcəb oldun yaman dünya, yaman dünya. Yalan dünya, yalan dünya, cəvani dərdə salan dünya, salan dünya. Dəyibdi ürəyimə, fələyin rəmmi daşı, sən də mənə yadigar qalıb köfüm. Ehtiyat bol. Xavotir olma, ehtiyot bo'laman. Abbos og'a. Voy, o'lmasam Abbos og'a nima bo'ldi? Hech nima bo'lgani yo'q, qo'rqma. Husayn, qayerga ketyapsan? Tezda qaytaman. Ehtiyot bo'l, Husayn. Ohista chiqar, xo'pmi? Bilaman. Nasib qilsa bir kun kelib meni xoniga qizim ham kelin bo'ladi. Karim og'a. Ertaga ertalab Rog'iya xonimnikiga to'y marosimiga tayyorgarlik uchun yordamlashishga bormoqchiman. Bechorani yordam beradigan yaqini yo'q. Boraman u qaytaman. Oyi, men ham boring. Bunaqa joylarga o'g'il bolalar bormaydi, o'g'lim. Iltimos, men ham boray. Aytdim-ku axir, bu marosim ayollar uchun deb. Qanday qilib boraman, ha? Bularni har yoqqa sochmanglar, faqat shu qolgan. Dadamning oyog'iga gul chizmoqchimiz. Keling, aka. Bitta gulni men chizay. Birinchi men chizaman. Husayn, menan tizsam bo'ladimi? Yo'q, yo'q, siz chizishni bilmaysiz, buzib qo'yasiz. Men birinchi keldim. Ertaroq kelishingiz kerak edi, boring. Kim, nega talashyapsizlar? Qade. Xo'p, shoshmanglar. Yarmidan pasti sizlarniki. Tepasi xoniyaniki. Tepa qismiga o'tmaysizlar. Oyog'imga ehtiyot bo'linglar, xo'pmi? Kim o? Men Ramazonman! Salom, Ramazon og'a! Qachon keldingiz? Kecha tunda keldim. Ramazon og'a, meni mazur tutasiz. Men eshigini ocha olmayman. Bolalar yon tarafda bo'lish kerak. Chaqirib keling, eshigini ochsin. Sizga aytadigan ko'p gaplarim bor. Yo'q, qo'yaver. Sizlarni zahmatga qo'ymayman. Oyog'ing sinibdi deb eshitdim. Hol ahvol so'ray deb kelgan edim. Senga bitta xushxabarim bor. Qanaqa xushxabar? Qochib ketgan tuyaqushing bor-ku? O'sha bugun ertalab qaytib kelibdi. Hammamiz juda xursand bo'ldik. Karim, men ketishim kerak. Mashhaddan senga bir sovg'a olib keldim. Devor ustiga qo'yaman. Tez orada seni ko'raman degan umiddaman. Inshaalloh. Ko'rishguncha.
Bo'pti, yaxshi qol. Thank you.